diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Bugun hamyurtimiz Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Roma klubi Italiya A seriyasi 7-tur doirasida Atalantaga qarshi bahs olib boradi. Ikkala jamoaga ham g'alaba suv va havodek zarur. Negaki Roma ortda qolgan 6 turdan so'ng 13 ochko jamg'argan holda 6-o'rinda bormoqda. Atalanta esa 14 ochko bilan 2-o'rinni band etgan. Vaholanki 1-o'rindagi Napoli'da ham 10 ochko bor, biroq to'plar nisbatiga Napoliklar yetakchilikni qo'lga olib turishibdi. Roma bosh murabbiyi Jose Mourinho'ni bugun qiyin sinov kutib turibdi. Raqib anoylardan emas, Atalanta. Juda murakkab jamoa. Xo'sh, Jose Mourinho og'ir o'yinda hamyurtimiz Eldor Shomurodovga imkoniyat beradimi? Mutaxassislarning fikricha, bugun Roma Temi Abraham hamda Paulo Dybala'dan iborat hujum tandemidan foydalanadi. Ularga ortda Lorenzo Pellegrini yordam beradi. Eldor Shomurodov esa har doimgidek zaxirada qoldirilgan, ammo 2-bo'limda unga imkoniyat berilishi mumkin. Ma'lumot uchun Roma Atalanta uchrashuvi bugun Toshkent vaqti bilan soat 21:00 da Olimpiko stadionida start oladi. Ushbu o'yinni Sport telekanali jonli efirda namoyish etadi. Xo'sh, sizning Eldor bugun maydonga tushadimi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.